Assalomu alaykum, hurmatli kanalimizni kuzatuvchilari. Mana bugun Jizzax Katta bozoridan tayyorlagan lavhalarimizni davom ettiramiz. Videolarimizga layk bosing, kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna tugmachasini bosib qo'ying. Birma-bir обзор larimizni qilamiz. Bugun bozorda odam ko'p, odam gavjum. Taklalar ham bor ekan. Baxtiyor akani kaptarlari. Mana udicha nechi pul ekan? Qaysi? Kichkina mana. O'dilami? 300 ming. Nechi pul? 300 ikkovi. 300 ekan ikkovi. Qoralachi? Qorala 600. Qorala 600 ekan. Arpa. Baxtiyor akaniki, mana telefon qilaverasizlar. Ayting nomerni. 90. 90lik 516. 516 14 13. Mana ikkinchisi. Oni kallar tekis, просто o'shaning uchun o'q chiqyapti. Sheykala. Sheykala nechi pul ekan? 100 ming. Size çubuğu. Sizelar nechi pul ekan? 300 ming ekan. 100 mingdan dolar. Donasi 150 ming ekan. Erkak 3 Agar uchadi-yu, lekin uchirmagan. Yaxshi, taraf Bular parmasmi? Bir par mana ikkalar. Nechi pul? Bir par. 600. Bir pari 600 ekan. Bu ham parvonni. Bu nechi pul ekan? 400 ming qora chubati. Bu mramircha nechi pul ekan buni? Bunasi 300 ming dedi. Ayolcha. Ayolchani. Ana 150 ming, mana ikkita takla 300 ming. Takla Xuruchbat 150 ming. Qora chubat nechi pul? 150 ming. 150 ming. Erkakmi? Erkak. Nechi pul bo'lishi? Kelishamizda endi. Ha. Kimniki? Baxtiyor. Izozdan. Mana chekkada ham Mingdan bering. 30 mingdan ekan. Mana ular rangi chiroyli bo'ladi. Bu yoq qora rang deb. Mana mramirlar. Bular mramirlar nechi pul ekan? Mramorlar har xil 150 ming, 150 ming. 100 ming. Nomeringizni ayting, qayerdansiz? G'allaron Taxtako'rdan. 94 94lik 344 344 40 60. 40 olmuş. Bari uchadi. Uchadi. Uyda ko'p sotiladiganlar. Uyda mramirlar ko'p. Rossiyskilar ham bor. 50 olmishta bor ekan mana. Rossiyskilari bor. Rossiyskiy. Bizda hali chiqmagan rossiyskiy. Nechi pul berasiz? Nechi pul ekan qizilda? 500 ming. Bu kimniki? Nomeringiz nechi? Nomerni aytinglar. 99lik 629 49 23. Ayolnikimi? Buralim da oğlum. Salom. Qandaysiz? Yaxshimisiz? Savollar yaxshimi, tinchmisiz? Qanday bo'lyapti? Mana shuni zo'rga chiqaring. Qaysini? Hozir chiqaramiz. Buralim da o'g'li sotiladi. Gapiradi, gapiradimi? Tildan qolgan. Hovlichalar qancha ekan? 150 ming. Donasi? Ikkovi 150 ming ekan. Dumi nechtalik bular? 36 ta, 24 ta, qorasi 24. Mana bu o'qlar. Mana amirchalar. Nomeringiz nechi? 97lik 97lik 327 327 31 11. 31 11 uchadi kaptarlar. Hammasi. Hammasiga javob ekan. Tez kunda ham chiqyapti mana endi o'zi sal setkada sal tumishib turibdi, lekin mana amirchalarning barisi mana. Mana pavlin, mana bir par pavlin bor ekan. Pavlinga qiziqadiganlar. To'y bo'lmadi boshqa, bo'lmadi. Bitta o'q tashlaydi, ikkita o'q. To'xtaydi. Qaysi birini? Yo'q, 200 ming, 150 ming, 100 ming. Hali Haklalar. Qanday yaxshi uch o'ynaydimi? Ha, zo'r o'ynaydi. Qara erkak. Erkak yaxshi o'ynar ekan. Nechi pul bu? Mana shunisi. Ha? 50 ming ekan. O'qla bor ekan bu yoqda. O'qla nechi pul ekan? 400 ming ekan. Bular nechi pul ekan par? Taklalar He. 400 bor. 400 ekan par, taklaniki. Buni uchirganmisizlar? Ha, uch o'yini bo'ladi. Uchib o'yini bo'ladi. Nomeringizni ayting. Telefon ishlatmasa kerak. Mana kimniki? Buxarski maniki. Nechi pul bu? 800 ming. Buxarskiy ekan mana. Buxarskiy ekan. Uylari Ivanovskiy, ha? Shodakaniki. Buni sotish odamlar. Mana Shuhrat aka kattalar mana optim oldilar mana. Shuhrat aka qani optim ichini ko'rsatingchi. Chiqib ketmasin faqat. Optim. Nechi puldan oldingiz bularni? 10 mingdan. 10 mingdan oldilar mana. Mana mana Shuhrat akamga kelaverasizlar. U 20 ming, 25 ming. Ha, hammasi. Optim. Bularni ichida cho'jaklar ham bor, boshqa ham bor. Qorachalar ham bor. Mana Sen video ish beradi. Без чубы, двух чубы, чубатый bari узбекский декоративный hammasi. Yo'q. Bahodir akani kaptarlari mana. Bular qoqlar nechi pul ekan? 700 ming. Qoqlar 700 ming ekan. 150. 150 ming ekan. Bahodir aka. Bahodir aka, nomeringizni ayting. 91lik 91lik 626 626 1975. 1975. Telefon qilaverasizlar. Bu ham sizdanmi? Yo, bu boshqanikim? Ha, Nechi pul ekan bu? 150 ming deyishyapti. Limon güzel. Mana size чубатый lar nechi pul ekan? Agar kilo bo'lganda Bundan bor bundaqasi. Qizil чубат nechi pul ikkov? Qizil чубат Kim nima qilaman? Ha? Мраморча markası, insanca markası. Qoralar nechi pul ekan? Qoralar 50 ming, 60 ming. 50 ming, 60 mingdan ekan. Qoralar bari chuyni. O'zimizni yaxshi o'zimiz zotlardan ekan. Mo'sha reklamalarda qizlar turadi. Bular nechi pul ekan? Oqlar. Oqlar 100 150 dan, mramorlar shu 100 dan. Uchib o'ynash qanday bular? Uchirib ko'rsatiladiganlari ham bor, mana oqlar garantiya. Bularga garantiya. Aha. Bu nechi pul? 150 ming so'm. Oqchubat erkak 100 ming so'm. 100 ming so'm ekan. Ammo oqlar bor 100 dan, ayol erkak. Nomeringizni ayting. 33lik 33lik 023 023 81 71. 81 71. Odiljon. Mramorchalik ekan, mana mramorchalar, beschubi, ko'pi, hammasi. Nechi pul ekan bu mramorchalar? Mana bu svetlar. 150 mingdan ekan. Bari uchirilganmi? Bari garantiyali kaptar ekan. Nomer nechi? Nomer 88lik 327 84 00. Like, podpiskani ayamaysizlar. Sog' bo'linglar. Keyingi bozor uchrashguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.